Mana akalar, video davomida noloshmalaring bayt qaranglar. Mana akalar, video davomida. Assalomu alaykum, eski bozor kanalining aziz obunachilari. Mana sizlarga Novvos bolalik va Nazim bolalik keldi akalar. Baki nima deyapti akalar? Obuna bo'lamiz deyapti. Mana bag'rida. Mana Xo'nazim. Bolasi katta bo'lib qolibdi buni. Qaranglar akalar. Cho'rzod ekan yillari ham. Akamiz endi Ahror akamiz ma'lumotini beradi akalar, ma'lumotiga beramiz. Keling, birinchi sizlar ko'rsataman. Mana akalar. Qaranglar akalar, 8 kura. 3-qorin akalar. Mana akalar. Mana ma'lumotlarni ko'chada olib chiqib ko'rsataman. Bo'ldi. 8 kuradan 3-qorin. Buni xo'nazincha. Xo'nazim Novvos. 6 litr suti bor, hozir ertalab ko'rsatib beramiz. Bunisi bu qancha? Bunisi 8 litr. 8 litrga sinov olaverasizlar. Keling, keling, ertalab ko'rsatib beramiz. Xo'p. Bolasi turib turaversin. Ya bolasimi ertalab? Qaranglar akalar, baqa ekan bolasi ham, baqa. Nima deyapti akalar molimiz? Nechi pul qo'yamiz narxiga? Narxiga 26 qo'yamiz kammi. Qaranglar akalar, nima deyapti narxlarimiz? Biz obunachilarga tushirib beraverasiz aka. Tushirib beraveramiz, yo'q. Mana akalar, nomerda ekranga qo'yib beramiz akalar. Qaranglar, bak nima deyapti akalar, bak. Yaxshi akalar. Mayli. Endi sog'ib ma'lumotlarni beramiz akalar. Mana esa endi ertalab ko'rsatib beradilar. Qaranglar akalar. Ulardim sen xonadin ekanda molasi ham. Qaranglar akalar, baki chiqib turibdi, baki. Yechinchi aka bunisini. Mana bu bolasini ko'chasini olib keladi. Qaranglar akalar. Mol qilib olaman deydiganlarga. Qaranglar akalar, mol qilib olaman deganga olaverasizlar akalar. Qaranglar akalar. O'zimizni mesniy mollardan ekan. Jaydor sigirlardan, o'tqarib xolos. Mana akalar. Nima deyapti molimiz akalar? Sog'ochi bolasini mol qilib olaman dedi. Olgan odam. Bo'ldi. Mana bolasi. Endi sog'im ma'lumotlarni bering aka. Qaranglar akalar, nima deyapti akalar? Nima deyapti molimiz? Layklarni bosib tashlaymiz. Bo'ldi aka, mayli. Yedirib sog' beramiz. Qaysi birdan boshlaymiz? Farqi yo'q banga. Qaysidan boshlaymiz? Boshlayvering. Eski bozorga keldim. Ketdi mana. Yedirish. Qaranglar akalar. Qaranglar akalar. Mana akalar yedirib bo'lindi. Mana akalar. Nima surkayasiz aka shuni? Mana aytib o'tib keting. Zo'yki. Nechi puldan beriladi? 25 ming so'm. Betapga keladi. Betapga. Betapga keladi ular. Nima uchun qarshi bu? Yelinlarga, yorilganlarga davo. Mana akalar. Teshigini qaranglar, teshigini qimmatlatib yuboryapti. Nima deyapti? Nima deyapti? Qimmatlatib yuboryapti, taqlid kelam, qaranglar. Nima lak bosdim bugungi? Mehnatimizga lak bosib qo'yamiz akalar. Obuna bo'lib, eski bozorga kanal qo'llab-quvvatlab turamiz akalar. Kuniga video qo'yamiz akalar. Like bossalaring bo'ldi sizlar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, biz chiqarayotgan videolar yetib borib turadi akalar sizlarga. Sog' bo'lgandan keyin videoni ulab olaveramiz akalar. Aka, nima bo'lyapti so'chkalar? Like bosib qo'yamiz, bo'ldi aka. Mana qaranglar akalar, bak nima deyapti akalar? Bolasi baqa ekanman. Hashmiz aka ishqim ketdi man. Bolaga dil ketdi, dil. Qaranglar akalar, like bosamiz deyapti akalar. Mana akalar, bo'pti akamiz. Oling sutini endi. Qaranglar, qo'yoqlik nima edi bu? Xudo berinchi endi shuni. Qo'rilar akalar. Hozir quyib ko'rsatib beramiz. Mana molimiz akalar. Go'sht yedim bas akalar, po'chag'i yana hech nima qolmadi elimda. Mana akalar. Mayli akalar, qo'yiqlik nima deyapti? Atala qo'yig'u. Smetana olishmaydi ekan. Qay maqsadda yurishaveradi. Mana akalar, bunisi yedirilyapti. Yedirib bo'ldi akalar, mana sog'ishga yetdi bunisi ham. Bolasi pachka ekanmi? Mana akalar o'sha zo'ykadan surkayaptilar. Ketdi akalar. Bunisi ham qimmatlaveraman deyapti. So'skasi nima deyapti akalar? Like bosib qo'yamiz deyapti akalar. Bitta mehnatga like bosib qo'ysalar, podpiskani ayamay turinglar. Mana akalar. Bunda ham hech nima qilmaydi. Po'chag'i elim bo'lib qoladi bu ham. Go'sht elim bo'lsa o'shandoq turadi akalar. Nima deyapti akalar molimiz? Ha, saqishlaylab turibdi molimiz. Necha litr dedi aka shunisini? 8 litrgasini olishaveradi. Zo'r boqsalar akalar, atalab atalab bersalar 10 litrdan oshib ketadi akalar molimizga. Yeyishiga javob beradilar bu akamiz. Qoralar akalar, qoralar nima deyapti molimiz? Mana akalar molimiz o'zi turibdi. Bolasini qaranglar. Aka videomiz uzoq ketyapti. Oling endi sut bolasiga qolaversin. Qoralar akalar, bunisi ham xuddi. Buni bunda bering. Qarang aka, ko'payib tugamayapti-mi mol? Mana akalar. Nima deyapti sutimiz? Ana qo'yiqligini qarang, betidan bilib oling. Bo'ldi akalar, qolgan ma'lumotni telefonda gaplashaverasizlar, dadamning nomerini qo'yib beraman.